O'rtoq, man borolmas ekanman. Adam ruxsat bermadilar. Yer chopishim kerak ekan. Yeringni keyin chopasan, ketdi. E, adamni xarakterlarini bilmaysan, o'rtoq. Otadan ham shunaqa qo'rqadi odam. Qoch, o'zim so'rayman. Qobil aka. Dahga ikkiloving yeri choplaring. Sigaret chekmayapsanlarmi ish qilib? Topolsam kesib tashlayman. Nimani chaynayapsan? Kezi qattiq ekan. Chaynab bajaryotgandim. Nimaga yutibording bo'lmasa? Shirin ekan. O'rtoq, charchamadingmi? Ya Adila qattiq qo'l emas, xavfli odam ekanlar. Hech qochib ketgilari kelmaydimi shu uydan? O'rtoq, qochib ketishga qo'rqaman. Bo'pti, bilasi yo'qmi? Qornim ochib ketdi. Ana xolodilnik nima bo'lsa olib yur. Voy, bitta pomidor qolibdi o'zi. Xolodilnikda bitta pomidorim bor edi, olib kelib ber. Yo'q, o'rtoq, bir pasda soching oqarib ketdimi? Sochim oqaribdimi? Qo'rqitdim, og'ay. Adilaga nima deymiz, pomidor? O'rtoq, adam uxladilar, tez uyingga ket. Ketolmayman. A, nimaga? Qara. Iya, qachon ishtoningni qo'llab qo'yding? Boya bolt otganlarda. All singing low while I pop a bottle off of your chain swinging.